500 yil burun qurilgan masjidlarni ko'rib turib, yoqingizni ushlaysiz. Bilmoqchi bo'lsa borib ko'raylik-da. Mana Samarqand, Buxoroga borib qaranglar. Ilm ma'rifat ushlaganda qanaqa bo'lgan odam bor. Hozirgi musulmonlar o'sha musulmonlarning zurriyotlari, ularda qonida oqqan narsa bizni qonimizda ham bor. Bolalar kitob ushlashni o'rniga sizlar telefonga e'tikof qiladigan bo'lib qoldinglar. Kitob o'qib ilm o'rganishni o'rniga televizor, internet ko'radigan bo'lib qoldinglar. Yana bir olim aytadi, Yevropaning zodagonlari ham ismlarini yozishlikka qiynanayotgan paytda Qurtubadagi yosh bolalar madrasaga borar edilar. Yevropa rohiblari o'zlarining kanisa yozuvlarini noto'g'ri o'qiyotganlarida Qurtuba muallimlari Iskandariyadagi ulkan maktabaga teng keladigan maktabani ta'sis qilishdi. Mana shunday bo'lgan edi musulmonlar. Ilmni hamma narsadan burun qo'yishgan edi.